Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun sizlar bilan 2022 yilda trenddagi bo'lgan Master ulkanlari yangi, ya'ni 2023 yil versiyasini video obzor qilib beraman. Bu avvalgisidan ancha ishlash jihatidan qulaylashgan, yana ham onalar uchun va bola uchun juda ham qulay bo'lgan. Bu ulkanimizda eskisidan farqi buni g'ildiraklari bor. Xohlagan xonalarga olib kirib yoki ishlatib bo'lganlarga olib chiqsangiz bo'ladi. Va bu ulkanimizni o'zini ikkita joyda setkasi bor. Bunga har xil kimiklarni yoki prefiksini yoki pampersini qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Va bu ulkanimizda onani karavatiga qarab bo'yi baland past urvingda bo'ladi. Va pashshaxonalar ochilish jihatidan juda ham qulay bo'lgan. Ko'rsangizlar, buni ochib ishlatasizlar. Xohlagan paytingizda yechib olib qo'ysangiz ham bo'ladi. Bu ulkanimizni ishlatish jihatida ham bu o'zini sensori bor. O'zida sensorda bosib ishlatsangiz bo'ladi. Bu ulkanimizni pulti yo'q, bu telefon orqali boshqariladi. Ko'pchiliklar pultini yo'qotib qo'ydinglar, menga yozishda pult qilib beringlar deb. Bu ulkaga pult yo'q, telefondan boshqarasizlar. Xohlagan paytingizda telefoningizdan olib, yoqib yana o'chirsangiz bo'ladi. Bu ulkamizni o'zini saytidan platformasini skachat qilib olasiz. Mana bu platformasini bosamiz. Bu holatga keladi, Wi-Fi orqali ulanadi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, bir urinishda yoqdim. Endi sizlarga ishlanishini ko'rsatib beraman. Bu ulkamizda 5 xil skorsda bo'ladi. Bu birinchi skorsi. Yangi tug'ilgan chaqaloqlarga shu holatda ishlatasizlar. Bu 5-inchi skorsi. Ya'ni tezlashadi. Muzikalarni o'chirib qo'ysangiz ham bo'ladi. Taymeri bor. 15 minut, yarim soat va 45 minut. 3 xil taymerga qo'ysangiz bo'ladi. Va bu ulkamizni fleshka o'qiydigan joyi ham bor. Bluetooth orqali ham har xil o'zingizlarning telefoningizdagi muzikalarni qo'yib ishlatsangiz ham bo'ladi. Va bu ulkamiz manej holatiga ham keladi. Hozir sizlarga shuni ko'rsatib o'taman. Mana ko'rib turganingizdek, bu manej bo'lgan holati. Ya'ni bolajoningizni sop qo'ysangiz, juda ham chuqur bo'ladi, og'ib ketmaydi va ag'anab ketmaydi bolajoningiz. Bu ulkamizni bo'yini baland past qilish formamiz. Ikkita knopkasini bosamiz. Bo'yi mana bu holatda past bo'ladi. Yana shu knopkani bosib tepaga ko'taramiz, baland bo'ladi. O'zbekiston bo'yicha dastavkamiz bepul. Video yoqqan bo'lsa sizlarga bitta like bosishni unutmanglar.